Assalomu alaykum hamma-hamaga. Hozir bitta videoni ko'rdik. Endi imonni o'sha odamni gapirmaymiz u, lekin bizga ustoz bo'lgan insonni shogirdi ekan endi eshitishimiz bo'yicha. Rashid aka, men nevara shogirdman u insonga. Misol uchun ustozlarimni ustozi, hurmatimiz cheksiz, o'zbek sportiga juda katta hissasini qo'shgan inson. Hozirgi gaplari gapirib chiqqan bola u menimcha Rashid akaning shogirdi emas u. Bilmayman, u katta bolasi, katta bunaqa gaplar keldi. O'sha gaplari haqida qisqacha gapiradigan bo'lsak, birinchi navbatda Nishotbek Umirov akamizni gapiribdi. Sportsmenmi u, qo'lingizni sindirib oldingizmi? Yo'q, yo'q. Xomkalla, birinchidan eshit. Men ko'pchilik sportchilari chiqishiga sababchi bo'lgan inson, kerak bo'lsa moddiy jihatdan ta'minlangan, kerak bo'lsa yo'l ko'rsatgan, kerak bo'lsa katta-katta insonlar bilan tanishtirgan, kerak bo'lsa musobaqalarga olib chiqqan inson shu. Shaxsan meni, ukam, bunaqa yurish bo'lmaydi, bunaqa har xil videolar qilish kerak emas, unday bunday deb chiroyli tushuntirib, oktagon ligiga tiqib, o'sha katta-katta janglarga chiqishimga sababchi bo'lgan inson birinchidan. Ikkinchidan sportsmenlarga gapirib, sportsmenligini qilish kerak. Har xil bir reklamalar qilish kerak emas. Endi bitta narsada bu O'zbekiston, to'g'rimi? Bizda hammamizda moliyaviy jihatdan bu yuksalish degan narsa yo'q. Xo'p, moliyaviy jihatdan mayli. Mahmud Murodov kabi, Shohasan Mirzamatov kabi, endi yana ham nom-manom sanaversak, deyarli 99% hamma sportchi reklama qiladi. Reklama bor narsa, bu daromad manbai. Biz o'g'irlik qilayotganimiz yo'q. Yoki bir qayoqdagi bir yomon ishlarni topib, birovni qon qaqshatib pul olayotganimiz yo'q, misol uchun. Reklama bor narsa. Odam aytgan gapi to'g'ri. Hamma o'zining ishini qilishi kerak. Hamma o'zining ishini qilgani ma'qulroq menimcha. Unga osilib, bunga osilib, Nishot akaning orqasidan chiqadigan insonlar juda ham ko'pmiz birinchidan. Ikkin, bizlarnikiga osilmanglar maslahatim. Gap egasini topadi, xohlasa ko'ramiz oxiri nima bo'ladi.